Sizlar bilan o'sha Foul Play. Hozir sizlar bilan birga qandaydir житель lar, qishloqlarni aytishicha, men o'zi yaqinda ko'chib kelgan bo'lsam-da, u narigi tarafda bitta g'alati uy bor ekan. O'sha uyga borib, заброшка deyishdimi? O'sha yerga borib bir kun yotib qolmoqchimiz. Qani ketdi, do'stlar. Qani tezroq boraylik. Qandaydir qo'rqinchli deyishdi ba'zilar, ana ko'rinishni boshladi. Qo'rqinchli deyishdi, qandaydir ruhlar bor deyishyapti. Men o'zim hali ishonmayman ruhlarga. Mana ko'rishingiz mumkin, hamma yoqni dabdalasi chiqib yotibdi. Mana shu yerga bitta fakel qo'yamiz, do'stlar. Keyin o'zimizni choyshablarimiz bor, choyshablarni qo'ya olamiz. Uyni atrofini aylanib chiqamiz bir. Mana uy dabdalasi chiqib yotibdi. Shu yerda men bir kun yashab qolaman. Bu yer juda ham qo'rqinchli deb aytishyapti. Hozir bu yerga kelganimda biroz qo'rquv bo'ldi. Qo'rquvni yengib, shu yerda bir kun qolamiz. Hamma yoq o'rgimchak to'ri bo'lib yotibdi. Shu yerda biroz yotib qolsak kerak. Do'stlar, men uxlayman. Nima bo'lyapti bu yerda? Sen bu yerda nima qilyapsan? Sen bu yerda nima qilyapsan? Bu yerda men yotibman-ku, nima qilyapsan bu yerda? Kalla suyaklar qayerdan keldi? Men seni joningni olgani keldim. Seni hech qachon tinch qo'ymayman. Meni tinchimni buzding. Seni hech qayerga qo'yib yubormayman. Yo'q, yo'q, men qochib ketaman bu yerdan. Yo'q, yo'q. Bu yerda nimalar bo'lyapti? Juda ham qo'rqinchli tush ko'rdim. Tong o'tyapti. Bu yerdan tez ketishim kerak. Bu yerlarga endi hech qachon qaytib kelmayman. Ket bu yerdan. Qaytib kelmayman bu yerlarga hali. Boshqa hech qachon kelmayman. Bu yerlarda ruhlar borligiga endi ishondim. Qaytib bu yerlarga bormayman. Do'stlar, xayr, shu bilan video tugadi. Maslahatim, sizlar ham kechasi soat 3 da qo'rqinchli заброшка larga borishingizga tavsiya bermayman. Xayr, sog' bo'ling. Sizlar bilan o'sha Foul Play bo'ldi.